Assalomu alaykum aziz sport muxlislari, sportni sevuvchi muxlislar, men sizlar bilanman. Kanalimga pozitsiya nomer 1 kanalimga xush kelibsiz deb qolaman. Bugun do'stlar, futbol mavzusida bir qator ma'lumotlarni yetkazmoqchiman. Bu ma'lumotlarni boshlashdan oldin do'stlar, ozgina tushuntirish bermoqchiman. Mening kanalim pozitsiya nomer 1 kanali. Pozitsiya o'zini pozitsiyasi, o'zini fikri doirasida pozitsiya nomer 1 deb qo'yganman. Ya'ni do'stlar, demoqchi bo'lganim bu futboldagi pozitsiya, boksdagi o'zini pozitsiyasini egallash deydi-yu, shunday ma'nodagi pozitsiya nomer 1 kanali qo'yilgan do'stlar. Bu do'stlar, ayrim kommentariyada yozilgan qanaqa kanal, qanaqa ma'noga ega degan savollarga javob bo'ladi deb o'ylayman. Do'stlar, men kanalimda shunaqa statistika qayd etilyapti. Oxirgi ko'rilgan odamlar 98% obunasiz holda ko'rmoqda. Albatta, obuna bo'lgan holda ko'rishingizni tavsiya qilaman do'stlar. Poddirishga uchun oldindan rahmat. Shaxsiy ma'lumotlarga ko'p to'xtalganim uchun uzr so'ragan holda o'z videolarimni boshladim do'stlar. Kristian Eriksen faoliyatini davom ettiradi. Xabarlarga ko'ra, Inter sobiq yarim himoyachisi Kristian Eriksen Daniya chempionati klublaridan bir nechta takliflar olgan. Eslatib o'taman, yozda bo'lib o'tgan Euro 2020 da musobaqasida vaqtida futbolchining yuragi to'xtab qolgan edi. Shundan so'ng uning ko'kragiga kardiovertir defibrillator moslamasi o'rnatilgan edi. Italiya seriyasida bunday qurilma bilan o'ynash taqiqlangan. Shuning uchun klub Daniyalik bilan shartnomani bekor qilishga majbur bo'ldi do'stlar. Manbaga ko'ra, Daniyaning ikki klubi Copenhagen va Odense Kristianni Eriksenni o'z safiga qo'shib olmoqchi, biroq ikkalasi ham 29 yoshli yarim himoyachidan rad javobini olgan. Eriksen hozirda APLga qaytish yoki Ajax safida o'ynash haqida o'ylab ko'rmoqda. Do'stlar, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Do'stlar, kichik bir savol bor. Kristian Eriksen Euro 2020 da qaysi davlatga qarshi o'ynaganda behush holda yiqilgan edi? Bu savolga to'g'ri javob bergan kommentariya egalarini keyingi dasturda e'lon qilaman. Endi do'stlar, o'zbek futbolidagi yangiliklar bilan tanishamiz. O'zbekiston terma jamoasi va tobol hujumchisi Igor Sergeyev xizmatiga Rossiya klubi qiziqish bildirmoqda. Xabarlarda ko'ra, 28 yoshli futbolchini Xemki o'z safiga qo'shib olmoqchi. Sergeyevning transfer narxi 1.7 million evroni tashkil etadi. Ma'lumot uchun, Xemki Rossiya chempionatida birinchi davrani 14 ochko bilan so'nggi o'rinda yakunladi. Igor esa o'tgan mavsum Qozog'iston chempionatida 25 ta o'yinda maydonga tushib, 11 ta gol urgan va 2 ta golga assistentlik qilgan do'stlar. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, Igor Sergeyev Rossiya chempionatida o'sa oladimi? Umuman olganda do'stlar, Qozog'istondan ketib Rossiya chempionatining quyi pog'onasida borayotgan Ximkida o'ynashi to'g'ri bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz do'stlar? O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Shu bilan do'stlar, sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, salomat bo'ling.